o'quvchilar, sizlar bilan nabiramga nasihat hukmida uchrashuvda olib boryapmiz. Shu uchrashuvda tashabbuskor sifatida men Nuroniy Muhammadovni arzulayman. Yonimda hokimiyatimiz matbuot kotibiyatidan ma'rifiy bo'limlar mudirasi Zamon Akbarovni ishtirok etyapmiz. Maqsadimiz mana shu sizlarga maktab bitiryapsizlar. Kelgusida sizlar hayotga yo'l qadam tashlayapsizlar. Sizlarni onangiz bilan, ustozlar bilan majmuamiz hokimiyatida madaniyat, ma'rifat bo'lim mudirasi, jurnalistlar uyushmasi a'zosi, qolsa juda katta mehnat bilan tanilgan blogerimiz Zamon Akbarovni ishtirok etyapti. Bu ishlar ham tegishli hayot yo'limizni bu yoshlarimiz hali bilmaydi. Chunki bizni Ishtixon tumanimizni mana shunday go'zal holatga keltirish uchun bizning faxriylarimiz, mehnat faxriylarimiz bir necha yillik yil, 20 yil, 30 yil oldingi hayotda juda ko'p mehnatlarni sarflagan. Mana shu Ishtixon tumani juda fidoyisi hisoblanadi. Gazlashtirish idorasida ishlab Ishtixonga gazni olib kelgan, otma, ya'ni turbalardan keladigan gazni bizni joriy qilgan hayotimizga, mana shu go'zal kunlarimizga. Boshqa qishloqlarda hali gaz yo'q, o'sha tuzli holatda qolib ketdi. Lekin mana sizlarni Xalqobod mahallalarida hali ham gaz bor, maza qilib gaz ishlatasizlar qishlarda, yozda. Mana shunday mehnat faxriylarining hayot tajribasini ham o'rganib qo'ysalaring, bugungi bilimlaringga boyiydi, ya'ni ham boyiydi. Ya'ni biz faqatgina ingliz tilini yoki boshqa aniq fanlarni o'rganishimiz emas, avvalo biz tarixni, vatanni sevish nimadan boshlanadi? O'zimizni, tariximizni, geografiyamizni, atrofimizdagi qadriyatlarimizni, milliy an'analarimizni, dinimizni eng maqbul tomonlarini o'rganishimizdan boshlanadi. Vatanni sevish mana shundan boshlanadi. Bizni Ishtixon tarixi, mana shu Ishtixon o'lkamizni ko'proq tarixini ham o'rganib boringlar. Ishtixon tarixi butun Samarqand tarixi bilan, Samarqand shahri tarixi bilan birma-bir yuradi. Ya'ni tengma-teng yuradi. O'zlaring bilasizlar, ya'ni aynan ko'chani ustida mahallalaring, xalqaro yo'l, mana shu katta betonka yo'l deymiz mahalliy tilda. 37 M37 ilmiy tilda aytiladi. Buyuk Ipak yo'lida tarixiy tilda aytiladi. Bu tarixiy Buyuk Ipak yo'li nimalarda boshdan kechirmagan? Karvon savdo yo'llarini boshdan kechirgan. Madaniy, tarixiy, ilmiy asoslarga ega bu yo'l juda qadimdan ana bo'lib kelgan, yo'l bo'lib kelgan. Mana shu yo'l tufayli ilm fan rivojlangan. Mana shu Ishtixon allomalar yurdi, xonlar yurdi, hattoki nomini o'zi ham mana xonlar yurdi. Bilasizlar, ko'pchiliklarning bu tarixda ma'lum qismlarini bilyapsizlar. Bundan keyin ham o'rganinglar. Bu yerda mana shu allomalar nega yetishib chiqib qoldi? Chunki ilm fan mana shu Buyuk Ipak yo'li bilan birgalikda ilm fan ham rivojlanadi. Bu Ishtixon mana shu hozir kichkinagina Ishtixon bo'lmagan bu. 2 uzunligi 200 kilometr cho'zilgan xonlar yurti bo'lgan bu yer. Bu yerda xonlarda makoni bo'lgan bu yer 3-asrlarda. Ana aylanib baribir o'shanga qaytyapmizki, mana hozir davlatimiz ilm fanga juda ko'p yoshlarimizni eng ko'p ilm fan bilan shug'ullansin deb qayta ko'rib chiqyapti. Mana sizlarning hayotlaringizga kirib kelyapti. Kurslarda o'qiyapsizlar, maktablar tizimlari shunchalar rivojlanyapti, sizlarning shart-sharoitlaring yaxshi bo'lyapti. Bizni bolaligimizda, aynan bizni bolaligimizda paxta terganmiz, vaqtimizni
maktabda dars olish o'rniga, bilim olish o'rniga paxta terganmiz, u yoqqa borgan, jo'natgan, bu yoqqa jo'natgan vaqtimiz sarflangan. Lekin sizlarki hozir judayam chiroyli. Judayam sizlar boysizlar. Chunki ilmni eng ko'p vaqtlaring sarflanyapti. Hozir to'g'ri hammalaring issiqdan toqatsiz bo'lyapsizlar. Chunki kechasi bilan dars qilasizlar. Kunduzi ham maktabga kelasizlar, yana peshin kurslarga borasizlar, to'g'rimi? Vaqtlaring ketyapti. Sizlar bir o'ynoqi irmoqchalarsizlar-da. Sizlar katta daryolarga qo'shilishlaring uchun majoziy aytganda. Sizlar ko'p ilm bilan birgalikda qadriyatlarimizni, nimaiki bizni o'zlashtirgan ota-bobolarimiz, ustozlarimiz o'zlashtirgan narsalarni o'sha ilm fan bilan birgalikda qo'shib olishlaring kerak. Tariximizni zo'r bilishlaring kerak. Mana bizni Samarqand viloyatida, umuman Samarqand shahrida 25 ta eng zo'r allomalarimiz bor. Shunchaki alloma emas ular. Mana viloyatda, O'zbekistonda emas ular. Butun dunyoda 25 ta xalqaro allomamiz bor. O'shandan 3 tasi Ishtixon tumanida. Ana shu Ishtixon tumanida kim ekan bu deyishlaring mumkin. Mana Samarqandga borganlaringda, Samarqand shahriga borganlaringda, muzeylarga kirganlaringda, Registon ansambllariga kirganlaringda Ruhobod maqbarasini kimdir ko'rgan, kimdir e'tibor bermagan. Mana shu Ruhobodni maqbarada kim yotibdi? Bizni Ishtixonimizda tug'ilgan, keyin butun Arabiston mamlakatlarida diniy ta'lim olgan va butun dunyoda Indoneziya, Hind, Xitoy mamlakatlari, mana shu Singapur mamlakatlari hozirgi til bilan aytganda islom dinini yoyishga juda katta klitsiz yoyishdi. Mana bizni xalifa bin Abbos kelganki bizga, masalan, musulmonchilikni o'rgatgan, to'g'rimi? Lekin qo'lida qilich bilan kelgan o'sha paytda. Lekin bizni otamiz, katta otalarimizdan bo'lgan Burxoniddin Sohirchi degan allomamiz dunyoda musulmonlik olamini yoyishda juda katta xizmatlar qilgan allomamiz Ruhobod maqbarasida yotibdi. Bu Amir Temurni pir ustozi bo'ladi. Amir Temur uni ko'rmagan. Lekin ana shunday buyukligini bosh yetganda ta'zim qilgan. Maqbaralar qurgan kishiga atab. Shunday zo'r allomamiz bizning Ishtixonimizda tug'ilgan ekan. Yana bilasizlar, Sufoliyor degan allomamiz eshitgansizlar, ko'pchiliklaring. Bu ham shunchaki alloma emas bular. Ana shu musulmon olamida butun dunyoda musulmonchilikni o'rgatib qo'ygan odamlar ekanda. Mana bugun qayta murojaat qilyapmizki, dinda ham adashmovchiliklar bo'ladi, lekin ana shu allomalarimiz adashmagan ekan. Qarang. Maturudiyni eshitgansizlar, hozir Maturudiyni ziyoratini Samarqandda Choqardiza qabristonida yotibdi. Mana shu Choqardiza qabristoni butun islom olamida, qaranglar, butun islom olamida birinchi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qabrlari bo'lsa, qabriston sifatida. Ikkinchisi sahobalarniki bo'lsa, uchinchisi mana shu Samarqand shahridagi Choqardiza qabristonida yotgan ulug' allomalarning qabrlari hisoblanadi. Eng ziyoratni uchinchisi mana shu Samarqandda ekan. Maturidiy bobomizni hozir ziyoratini hozirgi davlatimiz shunchalik kengaytiryapti. Atrofidagi 100 ta xonadonni ham olib, sotib olib, rozi qilib xonadon egalarini ziyorat maskani qilyapti. Nega? Chunki bu kishining ta'limoti, bu kishining islom dinidagi aqida ilmining ta'limoti butun dunyoga dast beradigan toza ta'limot ekanligi isbotlangan. Shuning uchun mana shunday allomalarimiz butun dunyoga ta'lim berib ustozlik qilganda, qarang. Mana o'sha ta'limotlar yana bizga qaytib kelyapti. Savdo, Buyuk Ipak yo'lining savdo karvon yo'lining bizga Ishtixonimizga ayniqsa mana Samarqand shahrimizdagi buyuk allomalarimiz qaydan paydo bo'lgan? Shu karvon yo'li bilan ilm egalari yetib kelganda, faqat savdogarlik qilmagan, ular ilm bilan ham shug'ullangan. Mana Ishtixonimizda bugungi kun biz mana o'rganadigan ijodkorlar bor. Qaysi birlaringiz jurnalistikaga qiziqasiz? Mana betoqat bo'lyapsiz. Jurnalistika bilan kim shug'ullanadi? Atrofingizda bormi? She'rga, ijodga, jurnalistikaga qiziqadiganlar bormi? Qo'l ko'taringchi, kim shunday?
İştihonimizni ko'pchiligingiz bilmasligingiz mumkin. Yo'ldosh Eshbek degan shoirni bilasizmi, o'qiganmisiz? Yo'ldosh Eshbek degan taniqli tirik inson. Shunday zo'r she'rlar yozgan, milliy qadriyatlarimizga asoslangan she'rlar yozgan. Ko'p nimalarni tarjima qilgan, ko'ryapsizlarmi? Tarjimonlik bilan shug'ullanadi. Shohona Isaxonova degan butun alloma shoira ayollarni timsolini badiiy ifodalagan kitoblar yozgan Shohodat Isaxonova she'rlar mahallasi tug'ilgan. Hozir ham mana shu 70 dan oshdi, lekin shuni yozgan asarlari butun dunyoda tan olingan. Chunki Bibi xonim siyratini, Nodira Davron siyratlarini yaratib kitob shakliga kelgan mana shu ishxonimiz ayollardan bilganlardan bittasi hisoblanadi. Juda ko'pchilikni aytish mumkin. To'lqin Eshbek degan shoir bor. Rauf Subhon degan shoir bor. Muhabbat To'xtasheva degan shoir ayollarimiz bor. Qaysi birini aytmaylik, hammasi vatan to'g'risida, vatanga sadoqat to'g'risida she'rlar aytgan. Men hozir Xosiyat Bobomurodova degan shoirani bilasizmi, Samarqandlik. Juda shuhrat medali sohibi, xalq ta'limi a'lochisi, mana Halima Xudoyberdiyeva kabi u kishi bilan yelkama-yelka bo'ladi oladigan, bu yil basti ma'naviy olami u kishidan ham shunga qadar yuksalgan shunday shoiramiz bor. Shoiramiz Samarqandlik shoira. Shu kishini bitta she'rini o'qib bermoqchiman sizlarga. Bu kishini mana shu she'rlarni bizni taniqli xonandamiz Sofiya Safdarova aytgan. Ko'pchiligingiz eshitgan bo'lsangiz kerak. Vatan yagonadir. Derlar shirin so'zning gadolari ko'p. Yonib turgan ko'zning adolari ko'p. Yurtlar bor hattoki xudolari ko'p. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Kezdimki dunyoning yo'llari uzun. Fahmi noqislarning qo'llari uzun. Ammo barchasining ko'rar ko'zlari. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Kimdir do'stlarini sotishi mumkin, kimdir o'ziga o'q otishi mumkin. O'q o'tmas qal'aning borligi ham chin. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Vatan deb vatandan ketganlar aytsin, sog'inch yoqasidan tutganlar aytsin, pushaymonlik zahrin yutganlar aytsin. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Nega uchgan qushlar qaytadi bot-bot, qozig'ini izlab kelar uchqur ot. Dunyoda bor bo'lsin mehr oqibat, vatan yagonadir, vatan bittadir. Mening Temur bobom sohib Qur'onim, qonidan qo'shilgan bir qoshiq qonim, asrlarni yengib yelgan buronim. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Yer yuzin qaratgan ko'rkam Samarqand, 40 yil shohi bo'lgan Ulug'bekdek mard. Ko'ksimdagi quvonch, ko'ksimdagi dard. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Birov bor bolasin tashlab ketadi, birov bor onasin tashlab ketadi. Ammo vatan tashlab ketmas hech qachon. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Nega tomirimga sig'may borar qon, erlarning joni uni meniki 40 jon. Bir desa barini qilayin qurbon. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Xosiyat Bobomurodova. Sevib dinlaganingiz uchun alohida rahmat. İlk ardog'idagi shoira kishi, ustoz, pedagog, shuhrat medali sohibi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, xalq ta'limi a'lochisi, O'zbekiston
Yozuvchilar uyushmasining faxriy a'zosi Xosiyat Bobomurodovani she'rlaridan o'qib berdim. Mana shunday bizni vatanni sevuvchi she'rlarini nega bular bunday chiroyli she'rlar yozyapti? Chunki tarixini zo'r biladi, geografiyasini zo'r biladi, qadriyatlarini zo'r biladi, milliy an'analarini zo'r biladi. Mana shunday biz chanqoq bo'lib, mana sizlar kichkina urmoqchasizlar, sizlar ko'p daraxtlarni, chanqab turgan daraxtlarni, o't-o'lanlarni yoki bo'lmasa butun dalalar, dashtlarga oqib ketasizlar. Mana shu o'zlaringiz daryolarga borib qo'shilishlaring uchun, katta daryo hosil qilishlaring uchun hamma narsani atrofda kuzatib, ustozlarning ta'limini olib, to'ldirib, o'zlaringni kuch-quvvatga to'lib, o'rganib, juda kuchli o'rganishlaring kerak. Ilm fanni ham juda yuksak. Shunchaki ana testlardan o'tish uchun emas, onglaringiz sig'dirib olib, ertaga ana chet mamlakatga borish uchun emas, yoki bo'lmasa qaysidir mansab egasi uchun emas, atrofdagi hamma nima deydi, vatanni o'zgartirish uchun, vatanni gullab yashnashi uchun mana shu ta'lim olishlaring kerak. Oilalaringni chiroyli boqishlaring uchun, ota-onangga yaxshi xizmat qilishlaring uchun ta'lim olishlaring kerakki, bugun o'ylamasdan erta bilan yashagan inson rivojlanadi, o'sadi. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.